Ahvol qoniqarli emas. Kim javob beradi bunga? Odam balki non yemas, lekin til kerak unga. Qani til? Til qani? Vinovat bittamanmi? Vinovat? Aybdorsan, ha? Miyang ahvoliga sana o'z tilingni aynitgan. Hozir hamma unutgan eskicha gapirishni. O'z tilingda so'zlashish eskicha gapirishmi? Senday badburutni. Bo'ldi, uspakoysa qilinglar. Tinchlaninglar bo'ladi. Shu, drujniy bo'linglar. Do'stona desa o'ladi. O'zi nima problema? Muammo demoqsan-da. Какая разница unda? Muammoing ana shunda. Farqi juda ham katta. Chista gapirish kerakmi shunda? Toza gapir. Albatta. Tilni o'lasi qilding. Betafakkur ablahlar. Mana aloqam yo'q вообще. Umuman aloqang yo'q-a? Tilga отношениям yaxshi. Munosabatim deng opa. Bularni dimog'i chog'da. Til o'lib ketmaydimi? Nomard, ertan qusuring avlodga yuqmaydimi? Bu masala keksa yosh hammamizga daxldor. Ona tili oldida har insonni burchi bor. Ahvol juda ham abgor. Hozir yangi qonun bor. Reklamlar to'g'risida. Lekin amal qilish yo'q. Uflama. To'g'risida. Bittasi e'lon yozibdi. Maktabni to'g'risida. Nimamish? Choch ekamiz. Soch bo'ladi, betamiz. Kabobmas, qabob ekan. Savodam savod ekan. Shahobcha, mehmonxona. Shoxobcha, mehmonxona. Meh. Yumshoq bo'ladi, hesi. Qoli egasi kelsin. Men bo'laman egasi. Shundoqmi? Bu qanaqasi? Savodni qurchaganmi? To'g'rilab qo'ying, akasi. Xato qildingmi tuzat? Bu imloviy xatolar yoshlar ongini buzar. Qani anavi erkin bozor. She'rda 100 ta so'z yozsa, 85 ta xato bor. Kelmadimi? Kelsa aytib qo'yinglar. Latincha yozishni o'rgansin. Qo'limga tushmasin, zinhor. Okey, time-out qilaylik, bobo. Mana u nima deyapti? Inglizcha gapiryapti. Tanaffus so'rayapti, bobo. Coffee break qilaylik bo'pti. Uyingda qilasan, o'tir. Gapirsang to'g'ri gapir. Tilni atala qilmasdan. Bobo, til bilishni nimasi yomon? Til bilish yaxshi, ammo aralashtirganing zamon xuddi suv bilan qaymoq chatishganday bo'ladi. Suv bilan qaymoq normalmi? Vo, конечно, нормальный. Farosatingga hammayni til senlarga ermaymi? Omonulla Madayev o'tib ketdi. Odam qilolmay senlarni. Avloniy bobo aytgan. Milliy tili yo'qolsa, ruhi yo'qolar millatni. Hurmat qilsang elingni, to'g'rilab ol tilingni. Ota bobongdan meros u, bolangdan qarzing ham shu. Ona tiling, bildingmi? Otam Erkin Vohid, Abdulla Oriflar qani? Qani tilimni posboni, Xudoyberdi To'xtaboy, Anvar Obidjoni. Qani Tursunboy adash, Abdulla Qahhor, Said Ahmad bobo. Qani Tog'ay Murod akaxoni, Azim Suyunday o'g'loni. Vatan tug'maydi qaytib, Xudo bergan Halimaxonni yoki Muzayyana onaxonni. O'tkir Hoshimovni qaytib bering. Qaytaring Shavkat Rahmonni. Kelsin qutqarmoqqa Rauf Parfi. Aynib borayotgan zabonni. Muhammadni qaytaring. Uyg'otolmasangiz vijdonni.
vaqt qaytib bermaydi endi. So'z uchun kurashgan insonni qaytib bermaydi jallodlar. Qodiriy, Usmon Nosiru Cho'lponni, Munavvar qori Abdurashid xonni. Ular o'ldi, ammo o'lmaydi til. Til yashashi uchun berdilar jonni. Har kalom aytar ekansan, esga ol. Hazrat Alisher Navoiy sultonni. Hech bo'lmasa suhbatini olib ke borib, Usmon Azim bilan Xurshid Davronni. So'z kerakmi? So'ra, eshigini qoq. Ibrohim G'ofur tarjimonni. Bir piyola choyni ich o'tirib, shukur qurbonni. Bobo so'z izidan borib, bir yo'qlabki, ish qabul shukur bobongni. Qon bosimim oshdi. Davleniyami, bobo? Boshlandi yana. Telefon qil больницаga. Qo'ng'iroq, kasalxona. Ko'p переживат qilmang. Ana ahvol, ana. Skori chaqiryapmiz. Tez yordam. Voy ona. Zaynab beryapti. Band degan devona. Pristup bermasin, chidang 5 minut. Voy, o'lmasam. Daqiqa unut. Habdori iching bobo, shifokor kelguncha, xurujidan asraydi, kasalxonaga borguncha. Ichmayman jon bolam. Shu so'zing malham. Tilingdan aylanay. Baraka top. Kim bo'lsang ham. Ona tilim ha. Omon bo'l. Men ketsam.